Termiz davlat pedagogika instituti matematika va informatika fakultetida 3-bosqich talabalari ishtirokida vatan muqaddas, uni himoya qilish sharafli burchimizdir mavzusida davra suhbati tashkil etildi. Hozir shu haqda. Tadbirda viloyat prokuraturasi xodimlari, zaxiraga bo'shatilgan harbiy xizmatchilar hamda pedagogika institutining professor o'qituvchilari ishtirok etishdi. So'z olganlar hozirgi kunda yoshlarga ayniqsa talabalarga berilayotgan e'tibor hukumat darajasida ko'tarilganligini ta'kidlashdi. Vatan muqaddas, uni himoya qilish sharafli burchimizdir. Ushbu mavzuda bo'lib o'tgan suhbat yoshlarni vatanga bo'lgan muhabbatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Hozirda jahonda bo'layotgan turli ko'ngilsizliklarni to'g'ri anglab yetish, yoshlar o'zlari uchun kerakli xulosalarni chiqarishlari, vatan oldidagi muqaddas burchini teran his etmog'i lozim. Suhbat davomida hayot sinovlarida charxlangan yoshi ulug', hozirda keksalik gashtini surayotgan harbiylarimiz o'zlarining faoliyatlari davomida ro'y bergan qiziqarli voqealarni so'zlab berishdi. Viloyat prokuraturasi organlari tomonidan oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda doimiy ravishda ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlar davra suhbatlari tashkil etib borilmoqda. Xususan bugun ham Termiz davlat universiteti pedagogika institutida vatan muqaddas, uni himoya qilish sharafli burchimizdir mavzusida huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamkorligida davra suhbati o'tkazildi. Mazkur davra suhbatini o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni turli xil yot g'oyalardan himoya qilish hamda ularning kelgusida jinoyat sodir etishini oldini olishdan iborat. Suhbat jarayonida ularning o'sha tarixda bo'lib o'tgan, boshdan kechirgan voqealari aytib o'tildi. Biz ham o'zimizga yetarlicha motivatsiya oldik, kelajakda xulosalar chiqardik. Albatta biz ham kelajakda ular singari eng birinchi o'rinda bilim olib, vatanimiz tinchligiga, osoyishtaligiga, ravnaqiga hissa qo'shamiz. Tadbir asnosida yoshlarni ma'naviy barkamol qilib tarbiyalash, mafkuraviy immunitetini mustahkamlash, har tomonlama yetuk va barkamol avlod bo'lib yetishishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilganligi to'g'risida fikrlar bildirildi. Shuningdek, tadbir davomida diniy ekstremizm, terrorizm, giyohvandlik, odam savdosi, ommaviy madaniyat kabi xavf-xatarlar kuchayib borayotganligi va bu borada yoshlar hamisha ogoh bo'lishi lozimligi ta'kidlandi.